Sari, Kubok sari. Muhammad Hakimov, Mo'minxon Bahodirxonov, Miraziz Abdukarimov, Sadriddin Hasanov, Nurbek Sarsenbayev, Muhammad Habibullayev, Sayfiddin Sodiqov, Muhammadali Musaxonov, Abubakir Shukrullayev, Azizbek Erembetov, Ne'matulloh Rustamjonov, Ibrohim Shokirov, Hojiakbar Botiraliyev, Amirxon Murodov, Akbar Muhammadov, Bahodir Ezbaskanov, Abdulloh Dinov, Bekmurodov, Azizbek Abdumominov, Jamshidbek Rustamov, Asilbek Aliyev, Faridjon Abdullayev, Diyorbek Mahmudjonov, bosh murabbiy Islombek Ismoilov va uning butun murabbiylar shtabi hammasi, menejerdan tortib shifokorlar, matbuot kotibi, administratorlar, masajchilar, hamma butun jamoa, butun O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi, butun o'zbek futboli uchun yangi muhim g'alaba, yutuq, titul bo'lmoqda do'stlar. Uning atrofida ishlagan, mehnat qilgan, katta yu kichik kim bo'lsin, sharoit yaratgan, imkon bergan, maydonda yugurgan, maydon chetida bo'lgan barcha Bahodirxonov sardorimiz taxti medalni, kubok shu yerda va hozir Mo'minxon oldi. O'zbekiston Osiyo chempioni! Do'stlar, birga ko'rdik. Muborak bo'lsin barchangizga. Tabriklaymiz. Chin dildan super turnir o'tkazishdi. Bir nafasda birinchi turdan finalgacha yetib borishdi va finalda hamma yoqni portlatib tashlashdi emotsiyalar bilan. Mana shunday qo'lga kiritiladi chempionlik. Mana shunday yoziladi tarix. Mana shunday mardonavor tarzda bosib o'tiladi chempionlik yo'li. Hammaga qo'shib g'alaba qo'lga kiritiladi do'stlar. Hammaga rahmat. Boya aytdik-ku. Endi hissiyotdamiz. Balki nimanidir esdan chiqargandirmiz, lekin eng asosiysi bu onlarni mana bu murabbiyimiz qahramon. Yulduzli onlar. Jahon chempionati bizni kutib oldi. Biz albatta u yerda ham yorqin o'ynashga harakat qilamiz. Tayyorgarlik bo'ldi. Bu yog'iga tayyorgarlik, jiddiy tarzda chalg'imasdan, euforiyaga berilmasdan, emotsiyalarni tezroq bosib, jiddiy tayyorlanishimiz kerak. Chunki darakani oshirish. Mana stav, mana ular. Kadr orti qahramonlar. Bilasizmi, do'stlar? Bir oy davomida oraga o'sha xavfsizlik balandlaymiz. Uchamiz. Kuylaymiz. Tinglamaymiz. To'ppa-to'g'ri. Eng zo'r jamoa O'zbekiston, eng zo'r mamlakat O'zbekiston. Ulug'im san vatanim sadolari ostida tugayapti bu. Lazzat qilishyapti bolalar.